ketayotgan Matizimiz o'sha BMW Qosh, BMW Qosh deb nom berganmiz bu faraga. BMW Qosh e-transformer BX'ning o'rnimizi. Hozir o'chib turgan holati. Hop, buni yoqamiz. Fara polni mat blokka bo'yalgan. Gabarit holati bo'lishi mumkin. Fara uzoqdan ko'rinsa, o'sha monster chiqdi fara. Boshdan uzoqdan ko'rinsa. Hozir bu Fox berib ko'rsataman, shu ko'ngli bo'lib yaxshi ko'rinishi uchun. Bizda transformer oqyonadigani, ibotda o'sha qoshimizni. Qosh ham 3D variantida, oldiga bort chiqib turadigan qosh. Ibotda transformer linzamiz. Fara matbalakka bo'yangan, polning hamma yog'i. Yana bitta boshdan uzoqdan ko'rinishi. Mavsum ham ancha yoqdi bu, monster chiqdi fara. Hop, endi bu yerda ko'cha yo'lchisini qo'yib beramiz. Bu mashinada salvash shinalar ham qilinmoqda, hali bitmadi. Qo'ng'i salvash shina, deflektor hozir ikkita tarpetga qo'yilib bo'ldi. Ham deflektorga hozir qisqacha to'xtalib o'tamiz, ko'rayotganingizdek. Chetlari bezza zo'r tushadi. Bu yerda shu qolgan joylari ham hozir bo'ldi mashinani. Tak bo'ldi, bilijni yoqamiz. 4300 talik. Sekin qizib sarg'ayadi. Liniya qilib olib berishi ko'chani. Hozir bu yo balalli bo'lganiga, kak bu yo mashin turganiga bu yo sal yarki ko'rinmoqda. Bu yerda davniy margatimiz. O'chiramiz. Davniy margat. Bilijni yoqamiz hozir. Bitta azgina yuroq qamiz. Shu mashinani tekislashga harakat qilib. Ko'rayotganingizdek, yon taraf pulni gabarit bilan olib beradi. Ikki yo'q yon tarafi bilan. Ey, davniy market. Farada motorchigimiz yo'q ekan. Bo'lmas motorchini ham hozir ko'rsatadi, legrovkasini ishlashini. Bu yerda bitta standart ko'zimiz qo'yib berdi hozir. Xudo xolasa video ancha-muncha chiroyli chiqdi mashinani. Qolgan joylarda ham bitganda yana bitta video rolik qilamiz. Bu şey ortada blizni yongan holati faramizni. Hamilon efektli. Fikringizni kommentda qoldiringlar bu faramizga, mashinaga qanaqa turibdi. Shu birinchi marta qo'yamiz, hozir bo'ldi BX10 bilan qoshni bittada ishlatyapmiz. Bu narsani bizdan so'rashardi. Videosini ham yaqinda so'rashdi mana, xudo xolisa ko'rasizlar. Kommentda fikringizni qoldiringlar. Xolos yengillik qilishdan to'xtamaymiz.